4 ta bolang bo'lsa nimalar bo'ladi? Bittasini eplaguninggacha ikkinchisi hamma yoni dabdala qiladi. Ana ukam tukdi, ukam muring. Uy endi hech qachon toza bo'lmaydi. Keyin o'yinchoqlarni yig'ishtirlaring. Sening sochini yulma. Tushqi bo'ldingmi? Artib qo'yingmi? Men mumiyaman. Qo'shnilaringiz kamida 2 mahal chiqib bolalaringizni sho'xligidan shikoyat qilishadi. Bular deb hech qatga chiqa olmaysan ham. O'rtoqman hisoblab chiqdim. Seni nikoh to'yingga ham, bolangni beshik to'yiga ham, ikkinchi bolangni sunnat to'yiga ham bora olmas ekanman men bilan dastida. Kamiga bir-biridan rang oladi bular. Bittasini qonni orisa, hammasiniki oriydi. Bittasi yig'lasa, hammasi yig'laydi. Bittasi uyg'onsa, hammasi uyg'onadi. O'g'il bolasini ko'chaga chiqarib yubora olmay o'lasan. Faqat telefonda o'tiradi bu. Bor ko'chaga chiq, o'rtoqdan qo'shinga aylan, zagaro. Qiz bolasi ko'chadan kelmaydi. 10 ta kuchi uyalasa to'yadi. Bora-bora uyda sog' narsani o'zi qolmaydi. Chaynalgan, pult buzilgan, televizor o'yib tashalgan dovonlar. Qizing bo'lsa kosmetikalaringni bekitib yurmasang bo'lmaydi. Voy, mol shuncha tanalning rasosini chiqaribsan. Chiroyli bo'lib qolmami? Adangga o'xshab qolibsan. Biror joyga borishga ham qo'rqasan. Ayniqsa mehmonga borganda dasturxonni shipirib tashashadi. Kamiga bular taqinchoqlaringni ham taqib yuradi. Prosta yursa mayli, yo'qotib ham keladi. Tillalarimni ko'rdilaringmi? Yo'q. Bitta tillarni qoldirmadilar. Odam ekansan. Bo'ldi, yig'lama, tillaga shuncha vahimami? Bitta ham tillam qolmadi, hammasini yo'qotib Bo'pti, yur, kiyimingni kiyman bilan ham kiyimni alishtir, shuni hal qilamiz, yur. Ha, yur, ey. Kakra 8-martga senga nima sovg'a qilishni bilmay yurdim. Imkon savdo markazida barcha turdagi tilla taqinchoqlar sotuvi mavjud. Bu tilla taqinchoqlarni 12 oylik muddatli to'lovga, boshlang'ich to'lovsiz olsa bo'ladi. Birgina pasport yetadi yoki mashinang bo'lsa, texpasportga ham olsang bo'ladi. Zo'r ekan. Bo'ldi, mana shu ko'rgan uzugini korobkaga solib bering. Uzuk qani? Hoy, yutvardi, hosh chiqamiz. Mayli, nima ko'rsa og'ziga soladi deb yur bolam tillarni tug'amiz. Kamiga bularni aylantirishga ham olib chiqish kerak. Qo'shni, bitta bolangiz qani? 4 ta edi-yu. Azat 3 tasi bor, hech narsa qilmaydi. Ko'pligidan bittasi yo'qolsa hech nima o'zgarmaganda ham bo'ladi.